Buxoro viloyatida joriy yilning o'tgan davri mobaynida avtomashinalarni olib qochish bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar soni keskin ortgani qayd etilgan. Tahlillar bu turdagi jinoyatlar o'tgan yilning shu davriga nisbatan qariyb 50%ga oshganini ko'rsatmoqda. Aksariyat hollarda avtomashina egalari tomonidan qarovsiz qoldirilgan mashinalar o'g'rilarning oson o'ljasiga aylanmoqda. Bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida tizim vakillari tomonidan profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Mazkur turdagi jinoyatlarning oldini olish maqsadida viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan o'g'rilik eng ko'p sodir etilayotgan nuqtalar, ya'ni avtomashinalar yuvish shoxobchalari va ustaxonalarda tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Avtomashinani yuvish shoxobchasiga olib kirgan haydovchilarning aksariyati ortiqcha ishonch bilan uni qarovsiz, ba'zi hollarda esa kalti bilan birga qoldirib ketishadi. Bu esa avtomashina o'g'rilari uchun tayyor imkoniyat bo'lishi mumkinligini esa unutib qo'yishadi. Avtomashinalarni yuvish shoxobchalari yoxud ustaxonalardan olib chiqish holatlari har doim ham uni sotib daromad topish niyatida qilinmaydi. Ayrim qiziqqon yoshlar bu avtomashinalarni shunchaki haydab ko'rish, bir aylantirib kelish niyatida olib chiqishadi. Bunday vaziyatda eng yomoni avtomobil boshqaruvida uquvi bo'lmagan haydovchi yo'l transport hodisasi ishtirokchisiga aylanib qoladi. Viloyatda aynan shunday holatlar bilan bog'liq avtoavariyalar ham kuzatilmoqda. Eng achinarli holatlardan yana biri shundaki, haydovchilarimiz tomonidan ishonib qo'yib ketilgan transport vositalarini boshqarib chiqqan fuqarolar tomonidan yo'llarda yo'l transport hodisalariga uchrayotganligi yoki bo'lmasa ular tomonidan transport vositasini olib qochish kabi holatlarning yuz berayotganligini ham ko'rishimiz mumkin. Shu o'rinda barcha fuqarolardan, barcha haydovchilarimizdan transport vositasini qarovsiz tashlab ketmasliklarini yoki bo'lmasa transport vositasi ichiga uning kalitini qo'yib ketmasliklarini so'rab qolardik. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari tomonidan aholi gavjum joylar, avtota'mirlash ustaxonalarida, transport vositalari to'xtash joylarida, avtomashinani yuvish shoxobchalarida profilaktik tushuntirish ishlari o'tkazildi. Fuqarolarni ogohlikka chorlovchi bannerlar ham o'rnatildi.